Mashinangni urib olding? Да, mashinamni urib oldim. Nima qilmoqchisan endi? Bilmayman, hozir pul kerak menga. Qayerdan topishni bilmayapman. Qayerdan bilay? Qandoq? Shundoq mana. Qandoq? Bordyur ustiga chiqib ag'anab ketdim. Bo'ldi, nima qandoq? Yo'q, qandoqsan sog' qolding? O, menga hozircha shu hazillarga yetmay turibdi. Olsam o'zi palakatman bu. Qanaqa hazil? Mashinani ahvoli qara, hech nima qilmabdi-yu. Ayb o'zingda-da. Biz senga necha marta aytdik? Hamma aytdi. To'g'ri yurgin. Yomon yo'llarga kirma. Qancha qiz o'tirdi bu mashinaga, og'ayni. Mana palakat uyda qoldi. Bo'pti. Ahvolga qara. Problema решать qilish kerak. Pul topish kerak. Kimning mashinasi o'zi bu? Arendani. Hop. Короче, bitta ideya bor. Hop. Pul kerak a? Ha? Pul topamiz. Hop. Как раз bugun Real o'yini bor. Aha. 2 koeffitsient qo'yding, bam bum bam. O, da, faqat unga ham boshga tikish uchun pul kerak-ku, sen berib turasanmi? Ha, o'lmang. O'sha pul menda ham yo'q, pul topish kerak-da. Jo'lon oldiga boramiz ham. Jo'lon? Hmm. Qaysi jo'lon? Sinfdoshimiz. Ani shustri bolani aytyapsanmi, Saruni? Ha, hozir как раз boyga uyida ishlayapti. Boy uyida ishlayapti. Ye, Komol, nimaga? Bormisan? Jo'lon yaxshimisan? To'ydan beri ko'rishmadik, ey. Lekin to'y zo'r bo'ldi. Hamma o'ynab kulib havas qildi. Sen marazzi ani kuni mashina bitta qiz bilan ko'rdim, lekin chatosan. Urdi palakat shu. Shunga yordam kerak endi, jigarim. Voy, yordam beraman, o'rta xavotir olma sen. Voy, voy. Jigarlarim, men bor ekanman, seni chiqarish. Men ham urganman mashinani, xuddi shunaqa vaziyatga tushganman. Hech narsa qilmaydi. Berasanmi yordam? Yordam beraman. Puldan bo'lsa, puldan, tanishdan bo'lsa, tanishdan. Bo'l. Yo'q. Bo'l, zo'r bo'l. Shustrisan og'ayni. Bizlar bilan bo'lgin bugun, iloji bo'lsa vaqting bormi? Voy, bir hafta senlar bilan. Bo'l, bo'l, xavotir olmalaring. Faqat bitta no bor. Ha. Nima? Bilasanlar, yaqinda shek kirganman. Hop. Aha. Sheppa o'g'illarga qarab yuraman bolaga. Aha. Narsalaring. O'sha biza bilan yursa bo'ldi. Ha, bo'ldi, muammo emas. Muammo emasmi? 3 ta kalla yaxshi, 4 ta kalla undan yaxshi. Ha, bo'ldi. Azam. Chiqaman. Yaxshi bo'ldi. Park, mark, ko'cha, po'chada ming'illatding. Og'aynilarim keldi. Endi maza qilib aylanasan. Ular shu shep o'g'illari. Ketdimi? Короче, bolalar, men ja puldan yordam bera olmayman-u, lekin eslasangiz Shohruz degan sinfdoshimiz bo'lar, parallel. Yaxshi o'qiydi, ishni olib darsida yaxshi qiladi. O'sha ishlar yaxshi bo'lib ketgan deyishgan. Kamida malibu palibusi bor hozir. Uyini bilasanmi? Bilaman, o'sha yordam beradi sizlarga. Men telefon qilaman, aloqasi tashaveradi. Ha? To'g'ri boramiz. Ketdik, ketdik. Ay, ish bor. Hey. Uzr, uzr. Alo jigarim, ha, tashlagan lokatsiyaga keldik. Tushasanmi, chiqaymi? Ha, ha. Ama orqalaringdaman-u. Mana shu bola. Voy, ana, arendator telefon qilyapti. Endi bunga nima deyman? Bosh qotdi-yu va. Shepdan olib turamizmi? Ha, adang berarmikin? Bo'ldi, odamdan so'radim, bo'ldi. Men sharoitimni ko'rdilaring. Agarda mashinani baklashga bo'lsa, shu ketlaring. Hamma o'zini dardi. Ha? Men aytdim-a boya. Real o'yini уже boshlanibdi. 2 koeffitsient bo'lganda qo'yib olish kerak edi pulni. Hamma nima dardda, san nima dardda? Jinni bo'lib qolganmisan? Ko'nglim sezadi mani. Ikkita baklashgan, to'rtta qilib anaqa qilib. Qo'yib ko'rchi, qani. Aka, anaqa nonpon bo'lsa tashlab yubormang, pastga qo'ying, bolalar bilan yevoramiz. Bolalar. Komol. Jigarim, bormisan? Yaxshimisan? Shahruz. Yo'q, men Sevir kesdingmi? Bola, qalaysan? Boyib ketsanmi? Kim bu? Azim. Shep o'g'illari bu. Okey. Sal temalaring Nima gap, nima bo'lyapti? Qanaqa qilib yig'ildilar insanlar? Xullas, Ha? muammo bor. Qanaqa? Ketasanmi jo'lan o'zing? Xullas, Nodir mashinasini urib olgan, hech kim bilmaydi. Arendatori telefon qilyapti. O'shanga yordam kerak, hech kimda pul yo'q. Yordam berasan? Voy bo'ladi. Mayli. Ozgina bo'lsa ham yig'ib qo'yganim bor, borman. Qancha pul bor ekan? Bilardik. Ketdi, ketdi, ketdi. Shep o'g'illari. 23, 24, 25. Mashina yegan puling olsa, ana o'rni o'zi san o'tirishing kerak edi. Noto'g'ri hisoblagansan desam buni. Noto'g'ri bo'ladi, to'g'ri bo'ladimi? Hech narsaga yetmaydi. Kam-ku bu. Aytdim-ku kam bo'lsa ham dedim-ku. Man san ovsari bir 2 million, 3 million yig'ib qo'yibsan deb o'yladim. Nima jinnimisan? Urmagilar qo'yar hozir. 25, ikki koeffitsient qo'ysam 50, 100, 1 million. Хотя бы Spark. Shular ham qanday? Yo, bilmayman nima qilamiz, no. Yomg'ir ham yog'di mana. Qor bo'ldik. Olla. Menda yechim bor. O, наконец-то, давай. Bir kishi hamma uchun. Ha, hamma bir kishi uchun. Kimni gapi? D'Artagnan. Chingizni, Yo, boshqa variantlar bormi? O'qituvchimiz adabiyotdan. Xo'sh, xo'sh. Esladinglar? Ha, ha, ha. Esladinglar? Ha, ha. Kuratorimiz. Kim bizani hammadan yaxshi biladi? Tohir aka, конечно, Tohir aka. To'g'ri aka, men bildim shuni. Xullas, xullas. Yosh katta inson, balki puli ham bordir. Balki, ha. Bizga yordam berar. Bitta muammo bor. Maktab bitirgandan keyin hali ko'rmaganman ustozni. Men ham ko'rmaganman. Qayerda bo'lishi mumkin? Men bilaman qayerdaligini. Yuringlar. Allochi o'quvchi biladi. Da, ketdi. Adangga o'xshamay, o'lsan. Boshimga balo bo'ldi. O, aql. Ova. Ne keldi mejikka? Aytdim-ku, ustozimiz ko'ramiz, ustozimiz yordam beradi. Nima qiladi o'tdi ustoz, jinnimisan? Nima ustoz? Ana ustoz. Voy. Ustoz. Voy. Что-то синхронно o'ynolmayapmiz, родной, g'alati ko'rinyapti. Tarog'ing qani sani tarog'ing? Voy, aka, tarog'im uyda qolib ketibdi-yu. O'zing qolib ketma, mana buni yo'qotsang bo'lmaydimi, родной? Bitta o'zim qiynalib ketgan, harakatlanib. Hozir kelaman, mehribon, yuray, yuray desam, 1 minut dodam. Men sizlarning ahvolinglarni tushundim, bolalar. Ahvolinglar og'ir. Nabiyev, senga hech nima yordam bera olmayman, ukam, pulim yo'q. Lekin bitta taklifim bor, agar menga qo'shilsalaring bitta gruppa bo'lamiz. Ranking, tanking mana bunaqa tepishlarni o'rgatib qo'yaman, qanaqadir reklaga chiqib, trendlarni olib. Magic yangi bolalar ketdimi? Nodir, kunni g'alati boshlading-da, og'ayni sinfdoshlik kerak emas edi-da o'zi. Nima degani kerak emas. Men hal qilardim hammasini. Nimani hal qilding? O'zi qanaqa palakat narsa Tak budda bo'lmadi. Parajaka yuribman-da. Ha, katta narsani hal qildilar. Mashina mana. Hey, stop! Harakat qildi. Bo'ldi, men hozir mashinani egasiga telefon qilaman-da, vaziyatni tushuntiraman. Boshqa ortiqcha gapim yo'q. Kerak emas. Mayli, mayli. Mashina egasiga nima deyman? Oy. Qo'lim bormayapti-da telefon qilishga. Lekin bu narsani Pulni qayerdan topsam bo'ladi? Qilaman. Bitta o'rtog'imizga yordam bera olmadik. Nima qilamiz endi? Man bilan kuni bo'yi nimadir demoqchi qarasang bo'lmaydimi? Maniki emas bu. O'zing qara. Jonimga tegding, borim. Nimaga ham ovozimsan? Nima senga hisobdimi? Voy. Oyoq yurmaydi degani, yordam bermaydi degani emas u. Kerak emas shahlo ko'zlaring, kerak emas sumbul sochlaring, qalbim uchun kifoya.